Choy Ha, choy o'sha. Qani? Kimdirda gap toshdim. Ba bilan nimada ko'rishuvdik? Vaqt o'tgan sari tanimay qolibman Yodgorbekni. Nimada? Oltiariqda. Oltiariq, Oltiariq. Kimdir keluvdi, ko'zoynagi qolib ketgan. Bittasini ko'zoynagi qolib ketib jo'nat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Hoji akam hamma gaplarga qo'shilamiz. Ustozlarni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Mahkam bo'yga omad bersin ukamiz, birodarimiz. Mana bir ozim ko'ngillarga to'g'ri kelgan ekanmiz. Kelinglar, o'rtoq, to'g'ri kelib o'tiribmiz. Alloh umrga baraka bersin. Dasturxonlari undan go'zal, mehmonlari ko'p bo'lsin iloyim. O'tganlarimiz Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Hoji akam Tavakkal tog'am rahmatli edi. Jaloxon aka rahmatli edi, gapirdilar. Nurda akamni gapirdilar. Jamiki O'zbekiston bo'ylab ne-ne ustozlar, ne-ne ustozodalar bo'lsa, hammalarini gapirib o'tdilar. Hammalarini Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Qolganlarimizga tinchlik, omonlik nasib qilsin. Yor birodar bo'lib yuraylik. Rahmat aka. Sog' bo'ling.